Assalomu alaykum YouTube ahli. Sizlar bilan Elyor Ishtoxtarov bugungi O'zbekistondagi eng so'nggi muhim xabarlarni yetkazishni boshladim. Demak, bugungi kunda eng dolzarb mavzulardan biri bu dollar kursining oshib ketishi. Demak, e'tibor bering, bugun 16 aprel kuni dollar kursi O'zbekistonda 1 million 12 ming so'mga ko'tarilib ketdi. Demak, dollar kursi qachon ko'tarishni boshlagan edi? Hamkorbank tomonidan taqdim etilayotgan dollar kurslariga e'tibor qilib chiqamiz. Demak, dollar kursi 9500 edi. 3-4 oy bir xil narxda turgan edi. Aprel oyiga kelib, ya'ni 3-apreldan boshlab dollar kursi ko'tarilishni boshladi. 3-aprel kuni 9590 so'm edi. 6-aprel kuni 9620 so'm edi. 7-aprel kuni 9660 so'm. 8-aprel kuni 9700 so'm. 10-aprel kuni 9720 so'm. Demak, e'tibor qilamiz. Bir kunda dollar kursi 2 marta o'zgardi. Ya'ni 13-aprel kuni 9750 so'm bo'ldi, ko'tarildi va 13-aprel kuni soat 13:00 dan boshlab 9780 so'mga ko'tarildi. 14-aprel kuni 9810 so'm, 15-aprel kuni 1 million 100 ming, ya'ni 10 100 so'm, 16-aprel kuni 10120 so'm, ya'ni 100 dollarimiz 1 million 12 ming so'mga ko'tarilib ketdi. Demak, keyingi dollar mavzulardan biri hozirgi kunda, ya'ni 16 aprelga qadar O'zbekistonda koronavirusga chalinganlar soni 1349 kishiga yetdi, tuzalganlar soni esa 127 kishini tashkil qilmoqda. Aziz do'stlar, bizdan uzoqlashmang. Agar video yoqqan bo'lsa, albatta like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ying. Bundan keyingi videodan birinchilardan bo'lib xabar topishni xohlasangiz, albatta qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yishni unutmang. Hammaga omad. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.